Va, причёска ni qonatib yuboribsan, o'rtoq. Nima bu ahvol, bu dorilar bu? Ha, nima siqilishdan beryapsan? San g'alatiroq bola emasmisan, Ruslan? Nima, sen kafeni tiqib kelaverasan mani basharamga? San manga qarab, mani basharam bilan aktiv ko'taryapsanmi hozir? Ha, sen bilan aktiv ko'tarmasam Kamera juda yoqib yemayapti. keluvmi? Muxlislar ko'p ekan, o'rtoq, sanda. O'rtoq, man senga aytuvdimmi? San borib bilmasdan ani cho'g'ga qo'lingni tiqib qo'yding endi. Sakrab qo'yding, O'rtoq, tushunsan? причёска ng Oktagon manga jang beringlar devording. Sal sal erkakka o'xshagan, man kiyib olganing qara, qip qizil narsa kiyib olibsan. Erkakman, shubqayman. Shubham bor, o'rtoq, shubhalantirib qo'yasan. Qizil short ishton ham kiyadimi odam? Bo'ldi, san unaga borganda isbotlab qo'yaman senga. O'rtoq, menga isbotlashing kerak emas, mana muxlislarga ham kerak emas nimadirlar, tushundingmi? San muxlislarni tiqmagin hozir. Muxlislarni tiqaman-da, o'rtoq. Turishingni qarang. Anaqa shantaj bo'lasan, bilasan. Nimadir съёмка qildingmi bugun? Bu arenda emasmi ish qilib? Nima ishing bor sani? Mana buni g'ijimlamay kiygin хотя бы. Ol qo'lingni. Qo'lingdek qiz uradi, a? Нормальный gap, прощаться qilaman buni, onasini emsin. Yo, просто bitta narsada. Nima bo'ldi, o'rtoq? San mani ko'rolmaysan, bilasanmi? O'rtoq, unaqa gaplashmagin Sizlar man. ayollar mani yaxshi ko'rganiga, manga muxlislik qilib, mani поддержка qilib, "Hoshim aka, sizni sevamiz", deyapti-da. Ha. Lekin san anaqa yemayapsan, ne og'ayni? Tushunsan? O'rtoq, nima qilay, ketaymi? Ketaymi? Instagramdan ketaymikan, o'rtoq, nima qilsam? Instagram emas, hayotimdan ketgan, og'ayni. Вообще, ha? Вообще yo'q bo'lib qol. Ko'rishmasak rozimisan, Ana shu o'rtoq? boru, mo'ylovni o'zi kompot qilib qo'yadi qizlarni boru. O'rtoq, qo'y. Soqolingni qarang, basharing jumbos yotibdi, og'ayni. San bunda кантовка qilib, soqolni olib, hatto mo'ylov qo'yib yur. Manga o'xshab, manga parodiya qilsang, ana oshularing ko'payadi, tushunsan? O'rtoq, man mo'ylab qayerdan olgansan? Tegma, tegma, qo'ling tegqizma, ancha-muncha qizlarni qo'li tegmagan, san nima qilyapsan? San nima xohlayapsan o'zi mandan? Kamera tiqib kelavermagin, man ideya o'ylayapman, съёмка qilishim kerak, ay olishim kerak. Bo'ldi, o'chir. Cho'qqa solardi, man bitta положение ga tushib qolmagan qizlarni oldida deyapman. Shuncha gap qayerdan bunga? Tushunmayman o'zim. O'rtoq. O'zingda bo'g'ring, Qo'lli o'rtoq. qizilli o'pka. O'zi Qizilli o'pka, iltimos.